Bitta chekka joyga borib, tandirlar qurdirib, o'zi 200-300 dollar pulim bo'lganda, o'sha pulimga hamma joylarni yoptirib, tandirlar qurdirib, keyin o'tinlar oldirib, qolganiga qarzlar qilib, novvoyxona ochganman. Odamlar bemalol ustimdan kulsa bo'lardi. Bog'chalarni yopib olgan paytimda, arendaga berib olgan paytimda, nima bo'ldi endi, nima qilding? Hech qachon qo'rqmaganman, hech qachon. Har doim nimalarnidir o'rganib, o'shani hayotimda tatbiq qilib ko'rardim. Tatbiq qilishdan hech qachon qo'rqmaganman. Men 4 yillik tajribaga ega oliy ma'lumotli psixologman, ekspertman, Iman Ahmedovnaman. Mana shu 4 yil davomida 90 mingdan ortiq ayol qizlar bilan ishlab, o'zim ichimda kechayotgan hissiyotlarim, kechinmalarim va tajribalarim bilan bo'lishib, alhamdulillah 90% yaxshi natijalarga erishib kelmoqmiz. O'zi psixologiya sohasiga kirib kelishim ham oddiy bo'lmagan. 2016-yillardan beri psixologiya sohasida yurgan bo'lsam, u paytlarda o'zim uchun, rivojlanishim uchun, kasbimda rivoj topish uchun, o'z yo'limni topib ketishim uchun o'qiganman. Ya'ni o'zimni ko'proq anglashim uchun asosan psixologiya bilan shug'ullanganman. Lekin 2022-yilga kelib men psixolog bo'laman, o'zim qanchadir o'quvchini o'qitaman degan rejalarim umuman bo'lmagan o'sha paytlarda. Ayrim bir sabablarga ko'ra mana shu psixologiya sohasiga kirib, Alloh meni qanaqadir o'rtaga psixolog sifatida olib chiqib qo'ygandek o'zimni his qilaman. Chunki bir paytlar psixologlar men uchun stol ustida o'tirib, aql o'rgatadigan yoki safsata gapiradigan odamlardek tuyulardi. Lekin yillar o'tdi, nimaga kibrlangan, nimani yomon ko'rgan bo'lsangiz yoki nimani muhokama tanqid qilgan bo'lsangiz, aynan shu narsani o'zingiz yashab berasiz deganlaridek, men o'zim ham stol ustiga o'tirib safsatalarni gapirishni boshladim. Astag'firulloh va atubu ilayhi deyman va bu joyda safsata emas, butun boshli hayot, Alloh, borliq, yaratilish, ketish, anglash, o'zlik haqida gaplar bo'lishini o'zim shu sohani ichida yurib tushundim, angladim. Psixologiya sohasiga kirib kelishimdan oldin holatlar bilan og'riqlar bo'lgan, har xil muammolar bo'lgan va bu muammolarni hozir sizga birin-ketin ochib berishga tayyorman. Noto'g'ri yashamayman degan og'riq his bo'lgan. Hozirgi kunda misol ayollar keladi, hayotimni qanday qilib o'zgartirsam bo'ladi deb so'rashadi va ko'ryapman hayotlari alg'ov-dalg'ov, chalkash bo'lgan narsalar, holatlarni. Bu hayot o'zimda ham bo'lgan. U paytlarda men o'zimni kimligimni unutgan, pozitsiyamni unutgan paytlarim bo'lgan. Taxminan 2022-yilgacha 31 yoshimgacha shunaqa yashav bo'lgan. Ertalablari qancha vaqtli tursam ham yoki kechasi qancha vaqtli uxlasam ham yoki pullarni taqsimlab yashashda emasligi, ertalabdan kechgacha ishda ishlash emas. Bu to'g'ri hayot emasligini men ich-ichimdan his qilardim. Qachonki men haqiqatan o'zim uchun to'g'ri deb bilgan tartibni hayotimga qo'yishni boshlaganimda, mana shu hamma narsa o'z joyiga tushishni boshlagan. Bir xil to'g'ri yashash uchun vaqtida uxlash, vaqtida turish, to'g'ri ovqatlanish, sport bilan shug'ullanish, kitob o'qish, ibodat qilish, oilali bo'lish deb tushunsa, lekin qanchadan qancha insonlar bor, bunaqa narsa bo'lmaydi baribir. Ya'ni bu bilan ham hayoti joy-joyiga tushib ketgandek his qilmaydi odam o'zini. Ichida nimadir kim tikib bordek, nimadir yetishmagandek his qiladi. Men o'zimda ham shunaqa bo'lgan. Nimadir yetishmayotgandek, hayotimda nimadir kam narsa bordek tuyulardi va doim bu narsa bo'lardi. Qancha misol uchun turmush o'rtog'im uchun yoki ota-onam uchun, yaqinlarim uchun o'zimni sevilish uchun harakat qilgan bo'lsam, biron bir amal qilgan bo'lsam, ana shuncha shu narsaga yetisha olmaganman, aksincha bo'lgan. Qiyin bo'lgan. Men o'ylardimki, suyukli bo'lish bu yaxshi gapirishda, suyukli farzand, suyukli rafiqa, suyukli ona bo'lish yoki suyukli kelin bo'lish bu yaxshi gapirishda, yaxshi tinmasdan xizmat qilishda yoki chiroyli bir kiyinishda, chiroyli yurishda, o'ziga qarab yurishda deb o'ylardim. Aksincha. Yo'q, unaqa emas. Qancha bunga harakat qilganim sari aynan shu intilgan narsamga yetisha olmaganman. Qachon inson birinchi bo'lib, yaxshi banda bo'lib, o'zi kim uni ustida turganligini tushunsa va u birinchi o'rinda yaxshi banda pozitsiyasiga tushganda uni hayoti tartibga kelishi mumkinligini tushunib yetganman. Ungacha hammaga o'xshab biron bir narsa qilardim, harakat qilardim, o'xshamasdi. O'xshardi qanchadir muddatgacha, keyin yana nimadir kam bo'lib turaverardi. Ya'ni banda pozitsiyasiga tushganda odam avtomatik rafiqa pozitsiyasiga tusha oladi. Unga kibr xalaqit beradi. Menga misol uchun kibr xalaqit bergan. Ota-onaga farzand pozitsiyasiga tusha olmaydi. Doim ota-onani muhokama qilganman.
yoki yaxshi qilishgan, yomon qilishgan degan ajratmalarim, solishtiruvlarim bo'lgan. Uni qilib berishmagan, buni qilib berishmagan degan o'zim tafakkurim bo'lgan, noroziliklarim bo'lgan va bular meni qiyin holatlarga tushirgan. Hayot menga aslida norozi bo'lmaslikni o'rgatgan. Men buni tushunmasdan, hayotda kitobini o'qishni tushunmasdan, aksincha men hayotdan norozi bo'laverganman. Bu esa yanada hayotimni noto'g'ri yoki alg'ov-dalg'ov tarzda yashab o'tishimga sabab bo'lgan. Men agar hozir ayni damda kim mana shunaqa alg'ov-dalg'ov yoki chalkashliklar ichida yashayotgan bo'lsa, ularga birinchi o'rinda hayotini tartibga solish uchun men qilgan yo'l, ya'ni yaxshi emas, shunchaki banda pozitsiyasiga tushish. Allohni bandasi ekanligingizni his qilishdan boshlashingiz kerak. Mana shu tavsiyaga quloq solib ko'rishlarini so'rardim. Muvaffaqiyatli bo'lish uchun o'zi muvaffaqiyat va muvaffaqiyatsiz insonlarni bitta farqi bo'ladi. Muvaffaqiyatli insonlar qo'rqmaydi, ular tavakkal qiladi, Allohga suyanadi. Dunyosidan qo'rqmaydi, Allohga suyanib shunday harakat qilaveradi. O'xshasa muvaffaqiyat, o'xshamasa tajriba deydi. Men har doim o'xshasa muvaffaqiyat, o'xshamasa tajriba deyman va qo'rqmasdan nima qilgim kelsa, Alloh qalbimga nima solgan bo'lsa, uni kutmasdan qilaman. Muvaffaqiyat balkim o'shanda bo'lishi mumkin. Kutgan joyimda ishtiyoq so'nadi, muhabbat so'nadi. Biron bir yaxshi vaziyatni, yaxshi nimanidir fursatni kutib tursam, o'sha xohlaganimdek bo'lmaydi. Aynan Alloh ichimga soldimi, demak shunga yarasha ishtiyoq beradi, muhabbat beradi va shu narsani qilishni boshlayman. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Bu meni yoshligimdan bor. Aynan ikkita o'zim shaxsiy bog'cham bo'lganda va yuvish vositalarini ishlab chiqaradigan sexim bo'lganida hamma aytgan menga, nimaga kerak senga bu narsa? Yoki nima yetishmayapti senga? Misol uchun o'zimning qarindoshlarimda ham ahmoq bu, bir narsalar qilib yuradi, o'zini boshini og'ritib degan vaziyatlar bo'lgan. Juda ko'p o'zim ustimda ishlardim. Misol uchun notiqlik, gapirganimda o'zbek tilida yaxshi gapira olmayapmanmi? Demak, men o'zbek tilida sof, chiroyli gapirishim uchun notiqlik san'atini o'rganishim kerak deb uni o'rganishni boshlaganman. Bizneslarim bo'yicha yaxshi sota olmayotgan bo'lsam, sotishni o'rganganman. Viloyatlarga tarqatish uchun yoki ekspert qilishim uchun yoki tashqaridan ichkariga olib kirishim uchun men ekspert importni o'rganganman, distributsiyani o'rganganman. Har doim nimalarnidir o'rganib, o'shani hayotimda tatbiq qilib ko'rardim. Tatbiq qilishdan hech qachon qo'rqmaganman. Qo'rqqan odam qayerda uni muvaffaqiyati, qayerda uni missiyasi kutib turganini bilmaydi. Qo'rqmagan odam esa har doim uni bahonalari bo'ladi. Ya'ni o'xshamasachi degan bahonasi, odam ustimdan kuladi, odamlar nima deydi deb mana shunaqa qo'rqinch bo'ladi. Men o'zimda shunaqa vaziyatlar bo'lgan. Misol uchun odamlar bemalol ustimdan kulsa bo'lardi. Bog'chalarni yopib olgan paytimda, arendaga berib olgan paytimda, nima bo'ldi endi, nima qildi endi, hech qachon qo'rqmaganman, hech qachon. O'shaning uchun qo'rqish kerak emas, nima bo'lsa ham harakatdan to'xtash kerak emas. Alloh harakat qilgan hamma odamga beradi. Allohga tavakkal qiling, o'zini vakil qiling, istalgan ishingizni qilib ko'ring. Qo'lingizdan keladimi? Qilirish kerak. Hech kimga aytmagan bitta sirimni aytaman. Shunaqa tadbirkorlik, ichimda shunaqa o'tim bor ediki, hattoki novvoyxona ochganman. Aytganman buni. Bitta chekka joyga borib, tandirlar qurdirib, o'zi 200-300 dollar pulim bo'lganda, o'sha pulimga hamma joylarni yoptirib, tandirlar qurdirib, keyin o'tinlar oldirib, qolganiga qarzlar qilib, novvoyxona ochganman. Keyin non yopadigan odam qidirganman. Keyin unga klient qidirganman. O'sha ham umidim bo'lgan. Mana shuncha non yopsam, mana shuncha odamga tarqatsam, menda mana shuncha pul bo'lar ekan degan umidim bo'lgan. Ya'ni bitta men uchun eng важныйsi o'tdan keladigan pul emas, o'sha menga xursandchilik olib kelgan. Shu narsadan rohatlanganman. O'zim nimanidir eplay olayotganimdan, nimadir qo'limdan kelayotganligini ko'rib, his qilib, o'sha yerda o'zimga bo'lgan ishonchim oshgan. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan. Shuning uchun qo'rqmasdan Allohga tavakkal qilgan holatda muvaffaqiyat sari istalgan ish, ko'nglingizga nima yoqayotgan bo'lsa, albatta bu haqida ilmingiz bo'lsa qilib ko'rish kerak. Nimaga yo'q? Men o'zim oldin o'zgarish nimaligini tushunmaganman. O'zgarish uchun yana aytaman, ertalab vaqtli turish, hammani fikri shunaqa. Ertalab vaqtli tursam, kitob o'qisam, namoz o'qisam, yana nima, misol zikrlarni zikrlasam, g'iybat qilmasam, men o'zgaraman deb o'ylashadi. Lekin buni ortida o'zgarish yo'q, qizlar. Buni qila olmaysiz. Qaysi bir joyda nima o'zgaryapsiz, o'zgarmayapsiz bila olmaysiz. Qancha odam harakat qiladi, qila olmaydi, oxirigacha olib bora olmaydi. O'zgarish eng zo'r yo'li bu.
Shunda tashqariga chiqasiz, atrofingizdagi odamlarga qaraysiz. Men o'zim shu narsani qo'llaganman. Odamlarga qarayman, qanchalik og'riq bo'lishi mumkin, qanchalik odamlarda kir ko'rayotgan bo'lsam, buni o'zimni qidirib topaman. Menda bormi? Bor. Hammasi bor. Odamlarda nima yomonlik ko'rayotgan bo'lsam, albatta bor, bu menda. Mana shuni o'zimda o'zgartirishni boshlayman. Odamlarda nima yaxshilik ko'rayotgan bo'lsam, albatta bu menda bor va mana shuni o'zimda o'zgartirishni boshlayman. O'shanda odam tez o'zgaradi, o'shanda odam o'zgaradi, o'shanda odam o'zini qanaqaligini bilib oladi. Misol bir kuni dugonam bilan gaplashganimda, dugonam menga qanaqadir sud jarayonlari haqida aytib bergandi. Mana Instagramda hozir shunaqa kimlardir sudlashayotgan ekan, undoq ekan degan. Kim aytganman? Kuzatmayapsizmi deganman-da so'ragan. Yo'q, bu narsa haqida xabarim yo'q ekan deganman. Menga Instagram, menga atrofimdagi odamlar bu narsani ko'rsatmagan. Sababi u joyda men o'zimni anglaydigan narsa yo'q. O'shaning uchun Alloh menga uni ko'rsatmagan. Men gapirib berayotgan narsalarimni dugonam eshitganda men aytganman, siz kuzatmayapsizmi, ko'rmayapsizmi odamlarda shu narsani desam, ular ham aytgan yo'q. Demak, dugonamni u joyda missiyasi yo'q, o'zini topadigan bir qanaqadir yangiligi xabari yo'q, oynasi yo'q. O'shaning uchun ko'rmagan. Yaqindagina shunaqa vaziyat bo'ldi. Gapga borishimiz kerak. Keyin gapda bitta qiz aytibdi. Meni gapimdagilar, narigi gapimdagilar unaqa emas, hammasi keladi, hammasi vaqtida qatnashadi. Deyapti-da, solishtiryapti. Ya'ni ikkita gapdagi ayollarni bir-biriga solishtiryapti-da, shu orqali tarbiya qilmoqchi odamlarni. Keyin bu menga yoqmadi. Nimaga solishtiradi? Ham odamga solishtirib bo'lmaydi-ku deb men ichimda yoqmadi bu vaziyat menga. Keyin to'xta, mana shu solishtiruv o'zingda bormi? Qayerda birovlarni o'zing solishtirib qo'ygansan deb o'zimdan so'radim. O'shanda qarasam, bir necha kun oldin bitta shogirdimni ikkinchiga solishtirib qo'yganimni o'zim Alloh menga ko'rsatdi. O'shanda mashalloh, o'shani ko'rsatish uchun va shuni tafakkur qilishim uchun menga berilgan ekan bu vaziyat deb o'shandan xulosa olganman. Keyin misol kimnidir deylik g'iybat qilayotgani yoki eriga yaxshi munosabat qilayotgani sizga yoqyapti. Masalan, menga yoqyapti. Demak, shu narsa o'zimda bor. Mana shuni o'zimda ko'paytirsam bo'ladi. Kimdir eriga nisbatan tan olmayapti, gapirmayapti yoki yaxshi munosabat qilmayapti, qadrlamayapti. Menga bu narsa yoqmayapti. Demak, bu narsa meni o'zimda bor. Erimni qayerdadir yoki odamlarni qayerdadir men o'zim hurmat qilmayapman, qadrlamayapman yoki uni tan olmayapman. Buni menga Alloh ko'rsatayotgan bo'ladi. Meni ko'zim meni o'zimdan boshqa hamma narsani ko'radi. Men o'zim tashqi ko'rinishimni faqat oyna orqali ko'ra olaman. Men xatti-harakatimni faqat oyna orqali ko'ra olaman. Menga esa oyna faqat atrofimdagi odamlar, vaziyatlar bo'ladi. Ularga qarab o'zimni ko'ra olaman. Men o'zimni o'zim ko'ra olmayman. O'shaning uchun ham atrofimga menga oyna qilib odamlarning vaziyatlarini Alloh menga beradi. O'zgarish xohlasangiz, atrofingizga qarang. Nimalarga ko'zingiz tushyapti? Qanaqa odamlarni ko'ryapsiz? Qanaqa odamlarni yoqtirmayapsiz? Demak, o'sha vaziyatlarni, hislatlarni, holatlarni o'zingizda yo'qotishni boshlaysiz. Nimalar sizga yoqayotgan bo'lsa, demak, shularni o'zingizda mujassamlashtirishni boshlasangiz, shunda oson, yengil, muhabbat bilan o'zgarishni boshlaysiz. Biror narsani oxiriga yetkazish uchun odamda ilm yetishmaydi. Nimaga shu narsa kerakligini odam o'zi tushunmaydi. Masalan, men o'zim oldin ibodatda mustahkam bo'lmaganman. 2007-yildan beri namoz o'qiydigan bo'lsam, orada tashlab qo'ygan vaziyatlarim juda ko'p bo'lgan. O'sha payti ibodatga nisbatan meni ilmim kam bo'lgan. Qancha ibodat qilsam meni energiyam oshish haqida yoki Alloh bilan munosabatim, o'zimga aura qo'yib olishim, yana shaytoniy hissiyotlardan uzoq bo'lishim, Alloh bilan munosabatga kirishim. Ya'ni men o'zimga mana shu joyda yaxshi aura yig'ib olishim mumkinligi haqida informatsiya bo'lmagan menda. Qo'rqqanimdan, biron bir muammoim hal bo'lishi uchun yoki qachondir ozgina bir eyforiya uyg'onganidan, atrofimdagi kimnidir ko'rganimda namoz o'qib maza qilayotganini ko'ryapman, o'shaning natijasida o'qiganman. Keyinchalik ilm olgan sari bu qat'iy odatiy an'anaga aylangan, odat tusiga aylangan. Hatto kim nima ish qilayotgan yoki qila olmayotgan bo'lsa, o'sha yerda bu odamga shunchaki ilm yetishmaydi, bo'ldi. Ilmni kirib kelishi uchun men o'zim har doim qo'llaydigan narsa. Shu narsaga ilmim yo'qligini tan olishni boshlayman. Yetishmayapti menga, demak shuni tan olaman. Menga ilm yetishmayapti. Men hozir tushunmayapman. Men shu narsani oxiriga yetkaza olmayapman. Kitob o'qiy olmayapman oxirigacha. Tan olaman. Men kitob o'qishga muhabbatim yo'qligini tan olaman. Misol bitta. Yoki ibodat qila olmayapman.
yoki qarzdorlikdan chiqib ketolmayapman, yoki har doim zalga chiqaman, yarmiga borib tashlab qo'yaman. Tan olaman, mana shu narsani men qila olmayapman deb men buni tan olishni boshlayman. Tan olaman, tan olganim sari o'zimni kuzataman. Nima qilyapman, qanaqa qilyapman, vaziyat nima bo'lyapti? Ruhim tanamdan chiqadi va o'zimni tashqaridan kuzatishni boshlayman. Sekin-sekinlik bilan kuzatuv jarayonida shunaqa narsa bo'ladi. Asta-sekinlik bilan bu vaziyatlar sizda nima desam bo'ladi? Bu vaziyatlar bilan o'zingiz aldolmasligingizni tushunib qoladi odam. Misol, turmushga chiqolmayotgan qizlar qanaqadir o'zini bahonasi bo'lishi mumkin-da. Erkinligim yo'qoladi deyishi mumkin yoki qo'rqaman deyishi mumkin, yo er yo'q. Bu bahona-da. Buni tan olganidan keyin erkinlik aslida uzoq muddatgacha kerak emasligini tushunib qoladi. Er bilan ham erkinlikka erishish mumkinligini, hayot faqat yolg'iz o'zi mazza qilib kafega borib o'rtoqlari bilan kengir-kengir qilishdan iborat emasligini tushunib qoladi va u sekinlik bilan o'sha oila bu ayolga, bu qizga o'sha oilani sirlari, uni ilmi ochilishni boshlaydi va keyinchalik u xohlashni boshlaydi oilaga, erga tegishni. Misol, deylik ibodat qila olmayapti yoki pulsiz, pul topolmayapti, erini yoki puli yo'q. Bunaqa joyda nima qilamiz? Tan olamiz birinchi bo'lib, pul yo'qligini, pul topolmayotganini, oxirigacha ibodat qila olmayotganligini tan oladi. Undan keyin sekin o'zini kuzatishni boshlaydi, qaraydi. O'lib ketayotgan odamlarni kuzatadi yoki infarkt, insult bo'layotgan odamlarni kuzatadi yoki o'zini atrofidagi u bilan munosabat qiladigan odamlarni kuzataman-da. Ya'ni hayot faqat bu odamlar bilan iborat emasligini tushunib qolaman. Mozorimda o'zim yotishimni, o'zim ketishimni va meni nimalar qutqarishi mumkinligini odam o'zi bilan o'zi o'tirib gaplashib tushunib qoladi. Undan keyin unga ibodat sirlari ochilishni boshlaydi va sekin-sekinlik bilan ibodat ilmi bilan u ibodatda mustahkam bo'lishni boshlaydi. Kuzatish kerak odam o'zini. Birinchi o'rinda tan olish kerak. Qila olmayotgan ishini, nima qila olmayotgan bo'lsa, o'sha ish qila olmasligini o'zi tan olish kerak, keyin kuzatish kerak. Dangasalik to'g'ri yo'naltira olmaslik aslida. Dangasalik bizga kerak. Masalan, men o'zim oldin dangasaman deb o'zimni ayblardim. Shayton aynan bizning nozik nuqtamizdan ushlaydi va bizani ayblashni boshlaydi. Dangasasan, ertalab tura olmayapsan, bomdod o'qiy olmayapsan yoki ish qila olmayapsan, o'zingni o'zgartira olmayapsan, sport bilan shug'ullana olmayapsan, diyeta qila olmayapsan, uyda ayollik vazifalaringni bajara olmayapsan, ovqat qilmayapsan, onalik vazifangni bajara olmayapsan. Menga shayton shunaqa ayblarni qo'yishni boshlaydi. Agar dangasalik kerak emas bo'lganda nimaga dangasalik tushunchasi yer yuzida paydo bo'lgan bo'lardi? Demak, buni qayerdadir kerakli joyi borki, o'shaning uchun dangasalik Alloh tomonidan yaratildi. Agar men qayerda o'zimni ojiz his qilayotgan bo'lsam, nimanidir qila olmayotgan bo'lsam, men Allohdan so'rayman, dangasaligimni Allohga qilaman. Misol, ibodat qila olmayapman, Allohga aytaman: "Ya Alloh, men dangasa bo'laman. Men dangasaman, iltimos menga shijoat ber, muhabbat ber, o'zing menga shuni yo'lni och ber. Men senga dangasalik qilaman, ibodatga dangasalik qilish xohlamayman" deyman va men dangasaligimni Allohga aytaman. Misol, uyda biron bir ish, deylik, ovqat qilishni xohlamayapman yoki uyda biron bir ibodat yumushlar bilan shug'ullanishni xohlamayapmanmi? Men Allohga aytaman: "Allohim, dangasa bo'lib qolaman, mana shu joyda menga yordamchilaringni ber" deganman. Undan oldin misol uchun uyda hamma ishlarni o'zim qilardim. Yoshligim o'zim meni bola boqish va uyda ish qilish bilan o'tib ketgan. Eslayman-da, o'rtoqlarim o'ynashga kelishardi. Meni sekin chaqirsa, har doim uyda uy supurgan, ovqat qilgan, yumush qilgan 5-3 sinfimdan boshlab. Bola boqqan, chunki 3 ta singlim, bitta ukam bor edi. Keyin o'rtoqlarim menga qarashardi uyda ish qilish uchun. Ko'chaga tezroq chiqib o'ynashimiz uchun. Hamma narsalarni qilib, keyin ko'chada ozgina o'ynardik. Unda ham yonimda yo singlim, kimdir bo'lardi, singillarimdan kimdir bittasi bo'lardi. Ularga qarashim kerak bo'lardi. Xullas, mana shunaqa yoshlik o'tgan. Endi katta bo'lgandan keyin men o'sha bu ishlardan to'yganman. Bola boqishdan ham to'yganman. Uyda yumush qilishdan ham, ovqat qilishdan ham to'yganman. 30 yoshim, 32 adashmasam 32 yoshimgacha qildim. Undan keyin o'sha Allohga dangasaligimni aytishni boshladim. "Ya Alloh, men dangasaman, qilgim kelmayapti. Menga yordamchi ber. Ovqatimni kimdir qilib bersin. Bolamni kimdir olib borib bersin maktabga, uyda kimdir yumushimni qilib bersin" deb men Allohdan so'rashni boshladim. Ya'ni dangasaligimni Allohga aytishni boshladim. Men ibodat qilgim kelyapti, lekin dangasa bo'laman. Alloh o'zing menga shijoat ber, muhabbat ber. Alloh uyimga yordamchilar berdi. Alloh uyimga povor berdi. Alloh farzandimga shofyor berdi.
Alloh muhabbat berdi ibodat qilishga. Dangasaligimni faqat Allohga qilaman. Ya'ni men unga aytaman, u menga ijobat qilib beradi. Shuning uchun dangasalikdan qo'rqish kerak emas, qizlar. Dangasalikni to'g'ri yo'naltirish kerak va bizda tez orada bo'ladigan aynan 3 kunlik marafonda ham mana shu dangasalik haqida, qila olmaslik haqida ko'proq sizga ma'lumotlar beraman. Qanaqa o'zim qiynaldim, qanaqa o'zim yo'naltirdim, qanaqa o'zim qaysi yo'llardan bosib o'tdim, nimalar menga og'riq berdi va nimalar yengillik berdi. Bular tajribalarda qo'llaganda qancha ayollarning hayotini yengillashtirdi. Bular haqida gaplashamiz. Birinchisi kibr. Odamni rivojini o'zgartiradigan sabablardan birinchisi bu kibr. Tan olmaydi. O'zini hamma narsani biladigandek, hamma narsani hammadan aqllidek, hammadan yaxshidek his qiladi o'zini. Va bu kimdandir nimanidir o'rganishga, kimnidir tan olishga xalaqit beradi. Masalan, men o'zimda bo'lgan. Qatta bilaman degan bo'lsam, o'sha joyda qiynalganman. Qatta bilaman deb kimgadir tavsiya bergan bo'lsam, o'sha joyda qiynalganman va yashab berganman o'sha narsalarni. Keyin o'shandan beri men har doim tavsiya bersam ham oxirida vallohu alam deydigan bo'lib qoldi. Ya'ni Alloh bilguvchi deydigan bo'lib qolganman. Chunki kimgadir tavsiya berib, bilaman deb kimnidir mensimasdan, kimnidir tan olmasdan, kimnidir o'zimdan pastroq bilgan joyimda aynan ular mendan balandligini, mendan yaxshiligini isbotlab qo'ygan Alloh menga. Shuning uchun qo'rqaman. Ikkinchisi bu biror narsaga bog'lanish. Odam o'ziga bog'lanadi, aqliga, ilmiga, atrofidagi odamlariga, tanish bilishiga, puliga bog'lanadi. Buning natijasida odam rivojlanishdan qolib ketadi. Misol, men 2016-yilda psixologiyani o'qishni boshladim. Har xil praktikalar o'rgandim. Har xil 2007-yildan beri o'zimizni dinimizni o'zimni anglash uchun har xil ilmlar oldim. Har xil duolar o'rgandim. Va men qarz holatga tushib qoldim. Aynan shu 2021-yillarda qarz holatiga tushdim. Men o'ylardim, men atrofimda menga yordam beradigan odamlar ko'p deb. Tanish bilishlarim ko'p va men mana shu tanish bilishlarimga bog'langanman. Har doim tanish bilish qidirib, har doim tanish bilish orttirishga harakat qilardim. Yaqinlik munosabatlarni ushlab turishga harakat qilardim. Sababi qachondir qiyin vaziyatga tushib qolsam, ular menga yordam beradi deb ularga bog'lanardim. Har xil duolar o'rganardim, har xil praktikalar o'rganardim va bu praktikalar menga qiyin vaziyatlarga tushib qolganimda, bu ilm menga qiyin vaziyatga tushib qolganimda yordam beradi deb o'ylardim. Duolar o'rganardim, qiyin vaziyatlarimda yordam beradi deb o'ylardim. Ayni mana shu qarzdorlik vaziyatida na ilmim, na bitta praktikam, na bitta duoyim va na bitta yaqinim, tanishim menga yordam bera olmagan. Chunki men Allohga emas, aynan mana shu insonlarga suyanib qolgan edim. Praktikaga, duoga, ilmga, psixologik ilmga, dunyoviy ilmga, odamlarga, tanish bilish yaqinlarimga suyanib qolgan edim va hech qaysi biri menga yordam bermagan. O'sha payt Alloh aynan men suyanganlarim bilan suyanganlarimga ishongan, bog'langanlarimdan uzish uchun shunaqa sinov bergan. Va qachon qayerda biz Allohdan boshqa narsaga bog'lanadigan bo'lsak, suyanadigan bo'lsak, o'sha joyda biz rivojlanishdan qolamiz. Keyingisi bu aybdor qidirish. Rivojlanishdan bahona qidirishda. Doim ertani bahona qilaman, doim u sabab deyman, bu sabab deyman, o'sha joyda men rivojlanishdan ortda qolib ketaveraman. Vaqt o'taveradi, rivojlanish esa qolib ketaveradi. Men o'zimni hayotimdan sizlarga aytib beraman. Ayni shu qarzdorlik bo'lgan paytda men ungacha samootsenka, ya'ni o'ziga bo'lgan baho, o'ziga bo'lgan ishonchi, chiroyli kiyinishda yoki chiroyli makiyaj qilishda, jamiyatda o'z o'rnida bo'lishda, suyukli rafiqa, suyukli ona, suyukli farzand, suyukli xullas qanaqadir statuslarda deb o'ylaganman. Bu joyda qo'rquv bo'lgan ko'p. Qanaqadir dadil gapira olmasdim. Bilasizlarmi, ichki ishonch bu o'zi keladigan, o'zi tug'iladigan narsa. Uni siz o'zidan o'zi ichingizga tiqib qo'ya olmaysiz. Shunaqa vaziyatda, ya'ni o'sha qarzdorlik vaziyatimda bir kun o'tirganman-da, Allohim, men sensiz hech kimman. Sen menga agar sen meni himoya qilsang,
Hech kim menga hech narsa qila olmaydi. Qarz so'rab kelayotgan ham hech narsa qila olmaydi. Meni sharmanda qilmoqchi bo'lgan ham hech narsa qila olmaydi. Agar sen bo'lsang, meni ichimda men o'zimni dangasa ham demayman, ibodatsiz ham demayman, o'zimni ayblamayman ham deganman. Va o'sha yerda qanaqadir qo'rquv yo'qolib, qanaqa ichimda botirlik paydo bo'lgan. Haqiqatan duolarim ijobatiga ishonch paydo bo'lgan. Biror narsani qilaman desam qila olishimga ishonch paydo bo'lgan. Chunki ichimda yaratgan bilan munosabat qanaqadir o'rnashgan. Odam ichida yaratganga ishonsagina u o'ziga ishona oladi. Unga ishona olmaydi o'ziga. Misol qayergadir chiqib dadil gapirishingiz uchun ichingizda gapir, men seni himoya qilaman deydigan yaratganingiz bo'lishi kerak. Yoki biron bir ish boshlaganingizda qo'rqma, qilma shuni, men seni himoya qilaman deb ichingizda ishonch beradigan yaratganingiz bo'lishi kerak. Yaratgan topmagan odam ichida ishonchini topadi. Ya'ni yaratganga ishonch bergan odam u o'zida ishonch topa oladi. Qarz pul bilan emas. Pul bu oxirgi rezultat o'zi. Qarz odam ichki hissiyoti bilan bog'liq. Agar men ichimda o'zimdan norozi bo'lsam, hayotimdan norozi bo'lsam, ota-onamdan norozi bo'lsam, o'zimdan uyalsam, hayotimdan uyalsam, ota-onamdan uyalsam, yashash joyimdan uyalsam, yoki o'zimni qabul qila olmasam, ota-onamni qabul qila olmasam, yashash joylarimni qabul qila olmasam, tashqi ko'rinishimni qabul qila olmasam, buni itogosi Allohni qabul qila olmaslik, Allohdan uyalish, Allohdan norozi bo'lishga olib boradi. Va men o'sha joyda minusga kirishni boshlayman. Norozilik bor joyda men minusga kiraveraman. Qarzdor odamlarni gapirtirsangiz juda ham ko'p noliydi. Chunki men o'zim o'sha etapdan o'tganman. Hamma meni qiynagan, hamma menga hech kim yordam bermagan, doim bechara ahvoldaman, qiynalgan holatdaman, pul topish uchun qiyin bir vaziyatda yurgandek o'zimni his qilaman. Tinmasdan ishlashim kerak degan fikrim bo'lgan. Bular shunaqa. Bu oxirgi rezultat. Agar ichimda men o'zimdan uyalmasdan o'zimni qanday bo'lsam, shundayligimcha qabul qilsam, ota-onamni butun olam qabul qilishni boshlayman. Ichimda o'zimdan rozi bo'lsam, men Allohdan rozi bo'laman. Qachonki o'zimni qanday bo'lsam, shundayligimcha qabul qilsam, o'shanda men Allohni hech qanday shartlarsiz qabul qilishni boshlayman. Shunda qarzdorlik bu rezultat, hayotiy rezultat sifatida chiqib kelmaydi. Minnatdorchilik, shukronalik qarzdorlikdan chiqish eng birinchi yo'l hisoblanadi. Qarzdan chiqish uchun eng zo'r formula. Birinchisi shukrni ko'paytirish, norozilikni rozilikka o'zgartirish. Hozir o'zida, misol uchun, men shunda o'tirganman-da, boshqa ilojim yo'q. Chiqib keta olmayman. Qo'limda pulim yo'q qarzimni to'lashim uchun, yo'q boshqa ilojim. O'tirganman-da, nima qilsam ham roziman deganman. Kimdir kelib meni urib ketsa ham roziman. Kimdir kelib meni nimadir qilsa ham roziman. Men ish qila olmayapmanmi, roziman. Shu men roziman deganman. Rozilik. Rozilik bo'lishi bilan momentalni hamma eshik ochilishni boshlaydi. Ikkinchisi ehson. Ota-onangizga ehson qilasiz, yaqinlaringizga ehson qilasiz. Ehson tez chiqaradi qarzdorlikdan. Uchinchisi duo. So'rash, Allohdan tinmasdan so'rash kerak bo'ladi. Yordam ber. Qaysi tilda? O'zbek tilida, rus tilida, arab tilida, ingliz tilida farqi yo'q. Alloh o'zing yordam ber deb so'rash. Juda tezlikda osonlik bilan chiqib ketadi odam qarzdorlikdan bu holat bilan. Boshlagan ishini oxiriga yetkaza olmaydigan, dangasalikda o'zini qiynaydiganlar ham. Misol, har xil praktikalar bor. Sizni majbur qiladigan, har xil sizni harakatga undaydigan amaliyotlar bor-da, texnikalar bor yoki ilmlar bor. Bularni hammasi sizni charchatib qo'yadi agar ichingizda bosim bo'lsa. Dangasalikdan chiqish, boshlagan ishni oxiriga yetkazish eng oddiy yo'li, men o'zim har doim qo'llaydigan narsa, shunchaki shu narsani qilishim kerak degan bosimdan chiqib ketish. Yaxshi xotin bo'lishim kerak degan joyda qiynaladi odam. Suv ichishim kerak degan joyda qiynaladi odam. Chanqadim, ichdim. Rafiqaligim bajaramanman. Shu joyda yengillik bo'ladi. Bosimni olib tashlasa, dangasalikdan xalos bo'ladi odam. Xullas, qiyinchiliklar chiqib ketadi ichidagi. O'zi buni 4 yil oldin ham gapirishni boshlaganman. Eng katta anglashim men bilan yaratgandan boshqa hech kim yo'qligini tushunishim. Borgan sari bu ko'proq tushuntiril, ya'ni menga ilm ochilyapti.
Va bu juda ham qiziqarli aksincha. Odam o'zini har xil tusda, har xil ko'rinishda, har xil xarakterda, har xil rangda ko'radi. Ya'ni har biri bu man va ular menga o'zimga ko'rsatadigan oyna. Qizig'i, qancha ko'p odam o'zidan boshqa hech kim yo'qligini ko'rgani sari shuncha hayot qiziqarli bo'ladi. O'zingiz bilan o'zingiz maza qilishni boshlaysiz. Oldin misol uchun ashula eshitib maza qilardim mashinamda. Hozir ashulamni o'chirib qo'yaman-da, shunchaki sekin yo'lda ketib maza qilaman. Oldin mana televizor ko'rganda, ovqat yeyish jarayonida telefonda, televizorda nimadir ko'rish kerak bo'lardi, nima bilandir band bo'lish kerak bo'lardi. Yo'q, hozir jimlik, o'zim, mazza shart emas. Oldin tan olinishni juda xohlardim. O'shaning uchun juda ko'p ishlab, juda ko'p harakat qilardim. Hozir esa Alloh o'zi tanib qo'ygan bilganim uchun odamlarga o'zimni ko'rsatishim yoki o'zim ilmimni maqtanib chiqishim shart bo'lmay qoldi. Unda kimga kerak bo'lsa, olsin, kerak emas bo'lsa, qachondir baribir shu narsadan foydalanish uchun bitta imkoniyat sifatida qarayman. Xullas, shunaqa gaplar.